ko'rasiz bu yerda mana bu yoqda razdevalka, bu yoq tualet. Vyetnamlarga borganimizda ko'rganmiz bunaqa narsani. Fukokda, Nyachangda kuzatiladi. Ayniqsa Fukokda bunaqa narsa ko'p. Har bitta mehmonxonada, plyajning oldida bor bu narsa. Lekin Issiqko'lda hamma dam olish hududida ham bunaqa narsani topish qiyin. Ya'ni cho'milganingizdan keyin sirazi yuvinib chiqib ketish imkoniyati deyarli yo'q. Ba'zi 4 yulduzli otellarda, ya'ni klassi baland otellarda bo'lmasa, deyarli dam olish hududlarini hech qaysida bunaqa sharoit yo'q. Bu yerga o'zbekcha yozilgan, hurmatli sayohatchilarimiz. Ya'ni bu yerga kelar ekansiz, ham plyaj, ham o'zbekona ruhni his qilasiz. Axlat tashlamang. Chista siz uchun-da. Ya'ni o'zbeklar kelganda hamma narsaga dostupni bo'lish uchun. Hamma narsa tushunarli. Mana bu hikmatli so'zlarda Fyodor Dostoyevskiyning so'zlarini ham o'zlaringiz ko'rdilar. O'zbekcha yozilgan ya'ni. С этой стороны по плану, сейчас если все не поменяется, дай бог, будет лифт панорамный, уличный. Ну да. Раз поднялся, всю панораму. Да. Вдоль берега. Ну, я на камеру сказал километр. Ну, сейчас достроится как раз и почти километр будет. Ну да. Это